Har bir xonadonning o'z taomi bor, o'z dasturxoni iliq muhiti bor. Ammo dasturxonning bir xususiyati borki, u insonlarni birlashtiradi. 9-sonli oshxonamizda turli kasb egalari va turli vazifadagi insonlar bir dasturxon atrofida jam bo'lishadi. Kimdir ishga shoshadi, kimdir og'ir mehnatdan so'ng biroz dam oladi, kimdir bir necha daqiqadan so'ng o'z vazifasiga qaytadi. Men esa shu dasturxon ortida turgan insonlarning biriman. Men 1991-yilda tug'ilganman. Mustaqillik tengdoshiman. Bu 35 yil ichida hayotimda ko'p voqealar bo'ldi. Kasb egalladim, oila qurdim, orzular qildim. Eng muhimi, kelajagimni qurish uchun juda ham ko'p imkoniyatlarga ega bo'ldim. Bugun dunyoda shunday joylar borki, odamlar tong sahardan xavotirli ovozlar bilan uyg'onishadi. Bizda-chi? Bizda esa tong boshqacha o'tadi. Biz xotirjamlik bilan uyg'onamiz, ishga shoshamiz, ishdan so'ng esa farzandlarimiz bag'riga kelamiz. Mustaqillik bu biz uchun tinchlik demakdir. Bu mehnat, bu imkoniyat, bu farzandlarimiz kelajagiga ishonch demakdir. Biz turli xil kasb egalari bo'lishimiz mumkin, ammo vatan bitta, maqsadimiz bitta, kelajagimiz bitta. Bir dasturxon, bir jamoa, bir vatan. Mustaqilligimizning 35 yilligi muborak.